Assalomu alaykum Terak House obunachilari. Bugun mana 24 aprel 2026-yil. Asaka Terak bozorimizda sizlarga qisqacha narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Bu yerda mana 12 avgustning to'sinlari. Bu to'sinlarimiz hammasi Mirza Terak, Ko'kterakdan chiqqan akalar. Размер lari ham to'liq, плясовой. Buni bir donasini narxi 75 ming so'mdan akalar. Ko'proq olaman degan akalarimizga, katta объем da ishlaymiz degan akalarimizga kelishaveramiz, kelishadigan joy bor. Bu yerda mana 4 metrlik 4 ga 12 стропил. Materiali bitta ikkovini. Ko'kterak, Mirza Terak, Kaliforniya yo'q akalar. Размер lari standart bir xilda. Uni bir donasini narxi 45 ming so'mdan akalar. Ko'proq olaman deydigan akalar bilan yana kelishaveramiz, kelishadigan joyi bor. Bu yerda mana sal arzonroq cho'nliklarimiz bor. 3 metrlik. Buni 1 kvadrat metri 15 ming so'mdan. Ko'proq olaman degan akalarimizga yana ham tushib beraveramiz. Bu yerda tumaloqlarni ko'rsatadigan bo'lsa akalar sizlarga. Bu yerda 4,5 metrlik to'sinlarimizda mana 4 pachka bor. Bularni bir donasini narxi 110 ming so'mdan. Ko'proqqa постоянно ishlaymiz degan akalarimiz bo'lsa 100 ming so'mdan qilib beraveramiz bularni. Bu yerda mana 4 metrliklari ham bor. 4 metrliklari ko'pi boshi bir xilda katta to'sinlarimiz. Bu 4 metrlik to'sinlarimiz ko'proq 3,5 metrli uylarga tushadi. 70 ming so'mdan. 75 ming emas, 70 mingdan. Eshitinglar narxini yaxshilab. Qup-quruq. Olib tashlaysizlar. Bel bermaydi, bukilmaydi xudo xohlasa. 4 metrlik to'sinlarimiz ko'proq. Ko'rib qo'yaverasizlar. Yana sizlarga mana 2 metrlik zo'r шлипка taxtamiz bor. Uni ham bir qator ko'rsatib beraman. Bu 2 metrli шлипка taxtalarimiz mana. Hammasi bir xillar. Размер i ham, metri ham bir xil. Bir kvadratini narxi 18 ming so'mdan akalar. 20 ming, 25 minggacha sotilgan. Hozir arzon. Bu yerda mana 4 metrli ustunlar. 30 ming so'mdan ustunlarimiz. Bu yerda yana mana 4 metrli to'sinlar. 70 ming so'mdan. O'ta ham arzon. Tom yopayotgan, qurilish qilayotgan aka-ukalar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Eng arzon narxlarda qilib beramiz. Ko'proq olinadigan bo'lsa, vodiy bo'ylab доставка sini bekorga qilib beramiz, бесплатный. Instagramdan keldim ko'rib, siz obunachingizmiz desa, и yana boshqacha отдельный bonuslarimiz bor. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatdamiz akalar.